ham ona dek tirnib tuklovchi assalom dirim ming shaydolarga. Bobolarim ruhi shod bugun. Ona tilim qadri ko'p baland, o'z tilini qadrlab erim boshi bo'ldi yana sarbaland. Tilim qadring tiklandi yana. Imkon berdi yashashga qonun yurtimizda bugun tantana 31ga to'libsan mana. Men bugun maq etay ona tilimni. Ona tilim axir onamday buyuk. O'zbeklarning tilin o'zbek tilining jumlayi kalomi biz uchun suyuk. Mana bugun yurtimiz uzra yana bir muborak sana tantana bilan nishonlanyapti. Ona tilimizga davlat maqomi berilganiga rost 31 yil to'ldi. Shu munosabat bilan o'tkazilayotgan ona tili bayramini ochiq deb e'lon qilaman. Barchalaringizni ushbu bayram bilan muborakbod etaman. Hammalaringizga oltin sog'liq, uzoq umr tilayman. Qo'shiqlar tuzdim senga. O'qirda unutma duo qil menga. So'zingga ehtiyot bo'l, boshing ketmasin. Tilingga ehtiyot bo'l, tishing sinmasin. Durga to'lar so'zli ma'no dengizi. Sizdir inson takkan zirak yulduzi. Eski charxning sadaf billuri aro. Sizdir unga loyiq gavhar bebaho. Shirin so'zli shilgay dushman postini. Dag'al so'zli dushman qilar do'stini. Ona tilim, ona jonim tili bu beshikdan oq singan quloqqa. Eli yurtim xonim, onam tili bu qadimlikda o'xshar ona tuproqqa.